to'xta. Tinchlik, nima to'xtatding? Mana shu odam davrida rosa boy bo'lgan. Keyin nimadir bo'ldiki, sinib ketdi. Hozir ahvolini qara, bir so'm qo'liga bersa, rahmim kelib ketdi to'g'risi. Hozir. Aka o'tirsam maylimi yoningizga? Mahallada qo'shningizman. Yoshlikdan bilaman, siz rosa boy bo'lgan deyshadi. Nima sabab bo'ldi mana shu ahvolga tushishingizga? Uka so'ramang. Bir katta korxonada ishlaganman. Bilmayman shayton yo'ldan urdimi? O'sha yerda mahsulotlar olib chiqib sotganman. Haydalib ketganman-da. Shayton yo'ldan urgan-da. Sinfdoshim yaxshi joyda ishlaydi. Uni oldiga bordim, yordam so'rab. Yoniga oldi. Sinfdoshimni bor butuni o'g'irlab chetga surib yubordi. Bilmayman, shayton yo'ldan urdimi? Qarindoshlar, aka-ukalar kichkina biznes qilib berishdi. Hamma yo'qni sotib, o'ynashimga narsa olib berib, bu qilib, qarindoshlar ichidan ham o'lik bo'ldi. Bilmayman, shayton yo'ldan urganmi? Oxiri mana shu ahvolda-ku. O'zingiz ham kichib yuborgan ekansiz-da, aka. Shaytonsiz va siz shaytonni yo'ldan uradigan ekansiz. Tfu-ya sizga. Ha, kayfiyating yo'q. Battar bo'lsa, bunaqalarga bu ham kam. Men yana bunga yordam qilib, pul bermoqchi bo'lman. Undan ko'ra shu pulni oilam. Pulim bilan telefonim qani? Ey! Shayton yo'ldan urdi-da. Suvi pichoqqa keldi. Bo'ldi endi.